Tohirjon, assalomu alaykum. Hozir mana котёл ni o'rnatdim, mana yonishi котёл ni, o'ta dahshat котёл. Bu котёл lar O'zbekiston bo'yicha yo'q deyapti. Mana egasi котёл ni qabul qilgan. Qanday котёл? Qabul qildingizmi? Rahmat, Tohir aka. Yaxshi ishlayapti. Молодец, молодец, rahmat. Yo'q, котёл ni qabul qildingizmi? Qabul qildim. Ajoyib, Zo'rmi? yaxshi. Довольный, довольный misiz Tohirjondan? Доволен man, доволен. Mana ma'lumot. Ajoyib, rahmat. Yanch aka. Rahmat, Ganj aka. Ganj akamga rahmat. Молодец. Yanch aka. Yana hozir 1 minut bo'lmadi, yana 46, 46 ga Tohirjon 46 ga chiqardi mana. 47 уже. Ben mana Farhiddin, qanday, to'g'risi nima, ketsam bo'ladimi? Qabul qildingizmi? Qabul qildim, yaxshi, cho'k ishlayapti. Yo'q, Ajoyib. chiqar, zo'r. Ajoyib, zo'r. Котёл ga gap yo'q lekin, молодец. Ganj akamga rahmat, молодец. O'zbekiston bo'yicha yo'q. O'zbekiston bo'yicha yaxshi ekanlik, haqiqatdan. Yo'q, yo'q, qat'iy yo'q. Zo'r ekan lekin. Ajoyib.